Birodarlaringizga kelgan barcha mehmonimiz bolalar nomidan baxtlar tilab qolamiz. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qalingizlar. Allohim sizlarga hech qachon hayotlaringizni eng yaxshi kunlaringiz mana shunday bo'lib o'tsin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Охрана взял тот. Oppoq libosga o'rgangan chechak. Oppoq libosga o'rgangan chechak. Toza bola bura. Oq libosing qutlug' kelinchak. Allohim baxt hadya etibdi. Allohim baxt hadya etibdi. Baxtli bo'lgan baxtli kelinchak. Marhamat. Keltirama akalari, ukalari, hamda opa singillari, amakilari, tog'ayjonlari, marhamat, kelingizlar. Tabrik so'z navbati sizlarga, marhamat. Marhamat. Sen abi ko'rgan sen. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun shu yerga yig'ilar ekanmiz, yig'ilishimiz sababchisi ukam G'ayratjon, uning umr yo'ldoshi kelinim Fotimaxonlarning to'ylariga xush kelibsizlar. Shu 2 yoshga uzoq umr, siyom, salomatlik tilayman. Kelgusi hayotlarida baxt tilayman. Men shu 2 yoshga bir she'r aytishim kerak. Muhabbatning osmonida qo'sha yulduz yuz ochar. Kelin kuyov boshlaridan Alloh bugun nur sochar. Qo'sha qarib baxt quyoshingiz abad qilsin yor yor. Amin denglar, sizlarga ham Alloh bersin yor yor. Asal shava, shakar shava, G'ayratjon yaqinimga.